assalomu alaykum bu videoda vikipediya ta'lim dasturi haqida so'zlab beraman bu videodagi a, demak ma'lumotlar nafaqat o'qituvchilar balki o'quvchilar uchun ham foydali bo'ladi deb umid qilaman vikipediya ta'lim dasturining maqsadi o'quvchilarga vazifa berish orqali vikipediyadagi kontentni yaxshilash o'zbekcha vikipediyada bundan oldin bu amalda qo'llanilgan faol foydalanuvchilarimizdan biri nikolay artemov viki school uz loyihasini uyushtirgan lekin biz aynan damda boshlanishi kutilayotgan Wiki stipendiya marafoni doirasida vikipediya ta'lim dasturini kengroq ko'lamda ta'sis qilishni taklif qilyapmiz bu videoda berilgan ma'lumotlar sizga vikipediya ta'lim dasturi haqida umumiy tushuncha berishga ko'maklashadi deb umid qilaman demak boshladik o'zbekcha vikipediyada vikipediya yoki qisqa qilib VP ya'ni vikipediya so'zining qisqartirilgani ta'lim dasturi deb yozsak bu dastur uchun alohida maxsus yaratgan sahifamiz ochiladi bu sahifada demak ta'lim muassasalari xodimlariga o'z ishxonalarida ta'lim dasturlarini uyushtirish haqida to'liq ma'lumot berilgan biz bu sahifalarni bundan ham to'ldirib boramiz demak birinchi o'rinda bunday dasturlarning ijobiy jihatlari haqida gaplashsak bu narsa g'arb mamlakatlarida ayniqsa juda keng qo'llaniladi bu shunchalik keng tarqalganki aqsh va kanadada ta'lim muassasalarida demak o'quvchilarga siyqasi chiqqan qog'oz topshiriqlar o'rniga vigipediya topshiriqlarini berish shunchalik keng tarqalganki hatto alohida tashkilot tuzilgan o'zbekistonda uh, keng ko'lamda birinchi marta bu narsa yo'lga qo'yilishi kutilmoqda barcha ta'lim muassasalari jumladan universitetlar kollejlar hatto maktablar bemalol qatnashishlari mumkin maqsad nimadan iborat asosiy maqsad o'quvchilarga demak vik topshiriq berish standart an'anaviy topshiriqlar o'rniga mana bu sahifada ko'rib turganingizdek baho olingandan keyin uloqtiriladigan uy vazifalarining kuni bitib talabalarga dunyoga haqiqiy ta'sir ko'rsatish imkonini beradigan topshiriqlar zamoni keldi deb yozilgan vikipediyada o'quvchilarga vazifa berishning ijobiy jihatlari judayam ko'p birinchi o'rinda talabalarning demak yozish qobiliyati yaxshilanadi ularning tanqidiy fikrlash qobiliyati yaxshilanadi ular demak onlayn hamkorlikda ishlashni o'rganadilar yangi ma'lumotlarni oladilar boshqa mamlakatlar tajribasidan kelib chiqib aytadigan bo'lsam o'quvchilarga turli vazifalarni berish mumkin masalan noldan maqola yaratishni mavjud maqolalarning emlosini grammatikasini yaxshilashni yoki hatto vikipediyaning hamroh yoki e, qardosh loyihasi hisoblanuvchi viki omborga fayl yuklash kabi vazifalarni berish mumkin endi mana bu sahifalarda e, o'qituvchilar o'quvchilar uchun alohida ma'lumot berib o'tilgan e, e, uyushtirish tizimli bo'lishi maqsadida biz boshqa mamlakatlar tajribasidan kelib chiqib sizga taklif qilamizki mana shu yerda keltirilgan qadamlarga amal qilsangiz demak birinchi o'rinda bunday narsani tasis qilishni e, xohlagan o'qituvchi eng avvalo vikipediya haqida o'zi tushunchaga ega bo'lishi kerak buning uchun tabiiyki vikipediya qanday ishlashi haqida o'qishi o'zi maqola yaratib yoki tahrir qilib tajriba orttirishi ayni muddao vikipediya asoslarini o'rgangan har qanday o'qituvchi talabalari uchun adashport saytida alohida sayt kursini yaratsa maqsadga muvofiq bo'ladi bundan maqsad o'quvchilarga berilgan topshiriqlarni kuzatib borishni tizimlashtirish ya'ni har safar masalan sinfda yigirma o'quvchi bo'lsa va matematika e, darsidan ularga vazifa berayotgan bo'lsangiz keyingi yilda boshqa sinfga ayni topshiriqni berishingiz mumkin lekin bularning barchasini e, demak to'liq qayd etib borish uchun birinchidan ikkinchidan demak shu dastur yoki kurs doirasida nechta maqola yaratilganini yoki nimalar qilinganini qayd etib borish uchun mana shu platformadan foydalanish ayni muddao platformada demak sahifa yaratish haqida batafsil mana bu sahifada ma'lumot berilgan bu yerda kurs sahifasini yaratishga haqida to'liq ma'lumot berilgan bu saytni hatto biz o'zbek tiliga interfeysini tarjima qilishni boshladik mana bu yerga kelib turib masalan o'zbek tilini tanlab sayt interfeysini o'zbek tilida kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi to'liq tarjima qilingani yo'q lekin vaqt o'tishi bilan bu demak mukammallashib boradi mana bu yerda ko'rib turganingizdek mana ayrim so'zlar tarjima qilingan ayrimlari qilingani yo'q chunki biz endi boshladik buni o'zimizda ham amaliy tajriba juda judayam oz faqat nikolayda amaliy tajriba bor o'zbekcha vikipediyaning faollari orasida bunday loyihalarning bunday kurslarning unikal jihatlari juda yam ko'p bo'lgani uchun biz sizlarni to'liq qo'llab quvvatlashga tayyormiz demak kurs sahifasini yaratishda ham bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin qolaversa mana bu sayt ancha yaxshi rus tiliga tarjima qilingan mana bu interfeysni rus tiliga o'girib demak o'zbek tiliga to'liq tarjima qilingunicha siz bemalol rus tilida kurs sahifasini yaratishingiz mumkin kurs sahifasini yaratganingizdan keyin masalan biz kurs sahifasini qisqagina yaratishni ko'rsatishim mumkin chunki bu ko'p vaqt olmaydi judayam sodda jarayon kurs sahifasini yaratish uchun birinchi o'rinda demak o'z hisobingiz bilan tizimga kirishingiz kerak bo'ladi tizimga kirganingizdan keyin tasavvur qilaylik misol qilib olamiz toshkent davlat universitetida aytaylik химиyяa fanidan tahsil olayotgan masalan bir guruh talaba bor yigirma yoki qirqtadan kelib turib mana создать независимый прогraммы tugmasini bosamiz basic program tanlaymiz mana bu yerda yozamiz masalan toshkent davlat universiteti matematika fakulteti masalan o'quv yili masalan yigirma bir yigirma ikkinchi o'quv yili o'zingizga qulay qilib nomlashingiz mumkin o'quv yilida de, demak masalan birinchi kurs talabalari institut nomini yozamiz masalan toshkent toshkent davlat universiteti endi vikipediyani o'zbekcha tanlashimiz kerak mana bu yerda vazifani tushuntirishingiz kerak o'quvchilardan nima kutilyapti masalan a, biz kimyo fanidan yozayotganimiz uchun kimyoviy elementlar haqidagi maqolalarning imlosini tekshirib chiqish o'quvchilarga masalanchilarga o'zbekcha vikipediyadagi kimyoviy yani elementlar haqidagi maqolalardagi formulalarni deylik imlosini emas maqolalardagi kimyoviy formulalarni tekshirish o'quvchilar tekshirishlari kerak va batafsil ma'lumot qancha batafsil bo'lsa shuncha yaxshi shunchaki misol qarang qachon boshlanib qachon tugashini masalan siz vazifani bir semestr davomida semestrning oxirigacha davom etishi mumkin keling masalan bugun dushanba kunidan boshlanib shu oyning oxirigacha davom etadigan qilishimiz mumkin mana bu yerda qo'shimcha ma'lumotlar bor ularni kiritish shart emas va dasturni yaratish tugmasini bosasiz shu bilan dastur sahifasi yaratildi keling buni ruscha qilaylik yana dastur sahifasi yaratilgandan keyin siz unga bo'lgan linkni demak mana bu linkni talabalarga yuborasiz keyin talabalar shu link orqali unga qo'shiladi qo'shilgandan keyin maqola yaratgandan keyin maqolalarni qo'shib borish imkoniyatiga ega bo'ladi talabalarga mana bu kodni berishingiz kerak bo'ladi istalgan a, odam qatnasha olmasligi uchun faqat siz boshqarasiz o'qituvchi o'laroq talabalar maqolalarni tahriqlab boshlaganlaridan keyin masalan ruh haqidagi maqoladagi formulalarni muayyan talaba tekshirdi formulalarni u demak assign myself an article mana bu tugmani bosib albatta tarjima qilib boramiz o'zbek tiliga ham yaratgan maqolamni ro'yxatga qo'shmoqchiman tugmasini qo'shadi masalan keling ruh deb yozaylikchi demak qarang maqola qo'shildi mana masalan endi mana bu yerda qarang nechta maqola tahrir qilindi nechta tahrir qilindi umuman kurs davomida nechta o'quvchingiz bor a tahrirchi necha bayt qo'shildi nechta manba qo'shildi mana shu sahifalar necha marta ko'rildi ajoyib statistikani berib boradi ko'rib turganingizdek judayam qulay yana takrorlayman agar kurs sahifasini yaratish sizga murakkab tuyuladigan bo'lsa umuman xavotir olmang mana bu yerda bu haqida batafsil ma'lumot berilgan yana bir aytib o'tadigan narsam demak o'qituvchilarga resurslarni ham to'pladik afsuski ularning aksari ingliz tilida yoki rus tilida sababi bizda o'zbekistonda yoki markaziy osiyoda birinchi marta bu narsa yo'lga qo'yilmoqda resurslar sahifasini ochsangiz masalan boshqa mamlakatlarda o'tkazilgan muvaffaqiyatli demak dasturlar haqida misollar keltirilgan masalan o'qituvchilar o'z tajribalaridan qanday natijalarga erishgani mana bu yerda o'qituvchilar o'z fikrlarini ulashgan qanday qilib demak buni muvaffaqiyatli qilish kerakligi haqida maslahatlari orasida masalan qarang o'quvchilar vikipediyaning asoslarini bilishlari kerak maqolalarga hissa qo'shishdan oldin kabi maslahat berilgan mana understanding key policies muhim siyosatlarni yoki tamoyillarni e, bilishlari kerak siz o'zingizni e, vazifangiz haqida o'ylab chiqib o'ylab e, ko'rib uni yaxshilab ishlab chiqishingiz kerak masalan maqolani tarjima qilish vazifasini berish mumkin rus tilida mana bu maqolani tarjima qiling o'zbek tiliga shu kabi topshiriq berish mumkin maqolaga illyustratsiyalarni qo'sh uni tahrirla kabi vazifalarni berish mumkin mana shu kabi resurslar juda judayam ko'p afsuski boya aytib o'tganimdek biza ingliz tilida imkoniyatimizga qarab o'zbek tiliga tarjima qilib boramiz demak bu o'qituvchilar bilishlari kerak bo'lgan uh, asosiy ma'lumotlar birinchi vikipediya bilan tanishib chiqdik dastur sahifasini yaratdik talabalarni ro'yxat sahifasidan ro'yxatdan o'tishga chorladik boyagi kodni berib ro'yxatdan o't deymiz undan keyin resurslardan foydalangan holda demak talabalar uchun uy vazifalarini berasiz ishlab chiqasiz sizga yordam kerak bo'lsa har qanday savol tug'ilsa demak vikipediyani mana shu ta'lim dasturi uchun alohida yaratgan e'lon taxtasida berib yuborishingiz mumkin o'zbekcha uz, vikipediyaning telegram guruhida berishingiz mumkin va hokazo shu o'rinda qisqacha aytib o'tsam o'quvchilar uchun ham alohida sahifa yaratdik tabiiyki o'quvchilar ham vikipediya asoslari haqida o'rganib chiqishi hisob yaratishi kurs sahifasiga borib ro'yxatdan o'tishi ular uchun tayyorlangan resurslardan foydalanishi mamnuniyat bilan aytamanki o'quvchilar uchun tayyorlangan resurslar orasida o'zbek tilida ham materiallar mavjud masalan mana bu qo'llanma o'zbek tilida vikipediyadagi eng muhim kodlar bundan tashqari o'zbek tilida vikipediyaga hissa qo'shish vik loyihalarga hissa qo'shish haqida qator videolarni hozirlaganmiz kanalimizda topasiz ularni telegram kanalimizda ham o'quvchilarni ham demak ushbu mavjud resurslardan foydalanishga chorlaymiz ularni ham har qanday savollari bo'lsa bizga berishga chorlaymiz mana bu bosh sahifamizga qaytadigan bo'lsak o'qituvchilar uchun uy vazifalari qanday bo'lishi kerak ularda nimalarga e'tibor berilishi kerak demak vikipediyadagi eng asosiy qoidalar qaysilar haqida qisqacha ma'lumot berilgan tabiiyki vaqt o'tishi bilan bu sahifalarni to'ldirib boramiz va nihoyat boya aytib o'tgandek savol mulohazalar uchun e'lon taxtamiz bor e'lon taxtasida o'zingizni qiziqtirgan savollarni berib borishingiz mumkin yana bir bor takrorlayman har qanday savolingiz bo'lsa ushbu videoning tavsifida vikipediya ta'lim dasturi sahifalarida yoki faol foydalanuvchilarning munozara sahifalarida yoki telegram guruhimizda berishingiz mumkin umid qilamanki demak markaziy osiyodagi keng ko'lamli birinchi tizimli ta'lim dasturlarini da, da ta'lim kurslarini yo'lga qo'yib juda yaxshi natija ko'rsata olamiz yuqorida aytib o'tganimdek bunday vazifalarni berishning ijobiy jihatlari judayam ko'p buni hatto bir u'q bilan ikki quyonni o'ldirishga qiyoslash mumkin demak o'quvchiga siz vazifa ham beryapsiz ta'lim berishning bir aspektlardan biri bu o'quvchilarga topshiriq berish topshiriq beryapsiz ikkinchi tomondan siz o'zbekcha vikipediyada kontent yaxshilanishiga hissa qo'shyapsiz shuning uchun bunday dasturlarni biz to'liq tulaq qo'llashga o'zbekcha vikipediya foydalanuvchilari doim tayyormiz e'tiboringiz uchun rahmat